Shohning tushidagi avliyo bilan muloqoti. Shah muolijni quchib olmish junon, qamraganday ishqni ko'ngil va jon. O'pdi oning manglayi ham qo'lidan, so'rdi uy ro'zg'ori hamda yo'lidan. Hol so'rdi, boshladi sadri qadar, der edi sabraylabon topdim samar. Dedi ey haq nuri quvding neki tor, sabr shodlik kalitin ma'nosi yor. Ey javob bo'lg'on so'roqlarga yuzing, har muammoga yechim bergan o'zing. Sen o'zing tilmochu dilda to'lsa sir, qo'llagaysan qay oyoq loyichradir. Marhabo ey muhtaram, ey murtazo, bo'lmasang kelgay qazo, tordir fazo. Anta mavlal qavmi man la yashtahi, qad radakallo va in lam yantahi.